Davlat raqam belgisidagi 3 raqamini 5 raqamiga o'zboshimchalik bilan o'zgartirgan haydovchi aniqlandi. Haydovchining bu qing'ir usuli ortidan qoidabuzarlik bo'yicha jarima boshqa transport vositasiga qayd etilgan va boshqa manzilga yuborilgan. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlarining surishtiruvi haydovchining ushbu qing'irligini ochiqladi. Avtomashina davlat raqam belgisini yashirishga urinishdan ko'zlangan asosiy maqsad bu tezlik, ya'ni mashinada belgilangan tezlikni oshirish va radar qurilmalaridan qochish. Ana shunday maqsadni ko'zlagan buxorolik yana bir shovvoz qonun himoyachilari tomonidan aniqlandi. 1996-yilda G'ijduvon tumanida tug'ilgan haydovchi o'ziga tegishli Nexia avtomashinasining asl davlat raqam belgisi bo'lgan 037 ni yashirib olish maqsadida o'rtadagi 3 raqami ustiga 5 raqamini qog'oz bo'lagi yordamida almashtirib qo'ydi va avgust oyidan bugunga qadar shu soxtalashgan raqamda harakatda bo'ldi. Eng qizig'i, u 10 dan ortiq marotaba katta tezlik bilan qoidabuzarlik sodir qilib, radar qurilmalariga qayd etildi. Qilmishi fosh bo'lmasligiga umid qilgan shekilli, avtomashina gazini o'zi xohlagan tezlikka yetkazgan. 057 davlat raqamining asl egasi bo'lgan peshko'lik fuqaro esa kunda-kun ora jarima qog'ozlari kela boshlagach, ariza bilan viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga murojaat qilgan. Mening otamga tegishli Damas rusumli avtomashinaga sentyabr oyidan 10dan ortiq jarimalar kelib tushdi. Bu jarimalari ichini xatni, radar xatlarini ochib o'qigan paytimda Nexia rasmi turgan ekan. Bu fuqaromiz yosh yigit G'ijduvon tumanidan ekan. YPX xodimlaridan minnatdorman. Bundan keyingi yoshlarga tilagim, tavsiyam bu kabi ishlarga soxtalashtirish, qing'ir ishga kirishdan yiroqroq yurishlarini iltimos ham qilaman, murojaat ham qilaman. Fuqaro murojaati asosida boshlangan surishtiruvlar natijasida g'ijduvonlik shovozning kirdikorlari fosh etildi. U chindan ham o'ziga tegishli davlat raqam belgisini atayin o'zgartirganini tan oldi. Tabiiyki, tezlik bilan bog'liq jarimalarni to'lash ham uning bo'ynida. Nexia bir rusumli avtomobili boshqarib yurardim. Nomeri 037. Radarlardan qochish maqsadiga jarimalardan bosh tortish uchun 3 raqamini 5 qilib qog'ozchaga 5 deb yozib, tepasini pastini skotchlab harakatlanib keldim. Bunga tegishli choralar ko'rilib, radarlarimni to'lab, uyimdagi molimni sotib, mana jarimani to'lashga keldim. O'shanga yetmaydi, shu jarimani to'lashga yetmaydi, uyimdagi molni sotib kelgan bo'lsam-a. Qilgan ishimdan pushaymonman. Hozirda avtomashina jarima maydoniga joylashtirilgan. Qilmish qidirmish deydi xalqimiz. O'ylamay, shunchaki ishqibozlik uchun qilingan ish yigitga qimmatga tushadigan bo'ldi.